plakatlarga keladigan bo'lsak, menimcha bularning faqatgina yaxshi tomonlari bor. O'tmaydigan narsalarni reklama qiladi. Yaxshi, qarayman reklamaga. Reklama bu yaxshilik va yomonlik. U bir tomondan aholiga kamdan-kam yoqadi. Ikkinchi tomondan esa reklamasiz ishlab chiqaruvchilar o'z mahsulotlarini sotishlari juda qiyin bo'ladi. Xo'sh, reklama o'zi nima? Реклама это называется маркетинговый ход. Каждый человек, если начинает нести что-то или в кого-то, начинает заниматься маркетинговым бизнесом. Для того, чтобы улучшить свои знания в рекламе, нужно учиться в IT-школе, IT-программировании, SMM. Это 21 век, это самое актуальное. Реклама. Яны бу янги инвестициядан оммага тақдим этиш. Reklamalar, afishalar va plakatlarga keladigan bo'lsak, menimcha bularning faqatgina yaxshi tomonlari bor. Ya'ni, biz bular orqali o'sha mahsulotni sotib olish va sotishni rivojlantirishimiz mumkin. Bozor, bozorni o'rganish, mahsulotni targ'ib qilish. Reklama bu har bir kompaniyani o'sishi uchun, rivojlanishi uchun turtki beradigan, yordam beradigan narsada. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, reklama tovarlarning sifati, ularni sotib olishdan ko'riladigan naf haqidagi axborotdir. Birinchi bo'lib reklama qadimgi Misrda paydo bo'lgan. Arxeologlar qulning sotilishi, uning shaxsiy va ishga taalluqli xislatlari tasvirlangan papirusda yozilgan e'lonni topishdi. Yaponlar esa reklamali tanaffusning boshlanish vaqtini aniqlab, televizorni o'chiradigan va keyinchalik u tugashi bilan televizorni yoqadigan gadjetni o'ylab topishdi. Bu uskuna orqali ishlab chiqaruvchilar savdolarini ancha ko'paytirishgan. Agar siz ham reklamangiz xuddi shunday baland mavqeyga erishib, sizga foyda keltirishni xohlasangiz, faqat o'z ishida ustasiga murojaat qiling.